Xo'p, assalomu alaykum obunachilar. Yana bir bor Andijon mashina bozoridan Damaslar qatoriga yetib keldik. Mana Damaslar to'lib ketgan, xaridorlar oz. Lekin bitta ikkita sotilyapti. Salqin millab qopdi, kunlar isib, gazlar ochilib. Obunachilar, sizlardan bitta iltimos. Bu safar videoyimizga like so'ramayman. Sabab komentariyaga shunday tushsanglar qishlog'imizga şimdi maktabimiz var, maktabimizi kengaytiryapmiz. Shunga ovoz yig'yapmiz. O'z hissamizni qo'shaylik, ozgina bo'lsa ham deb. Iltimos qilaman, agar yerikmasanglar, shunda kommentariyaga kirasizlar. Tayyor silkasi turadi. Bitta bosib turib, shunda ovoz berib qo'yasizlar. Ovoz bermagan bo'lsanglar, iloji bo'lsa yozib qo'yinglar, men ovoz berdim deb kommentariyaga. Sizlardan bu safar shulardan so'raydigan iltimosim shu. Boshqa hech narsa kerak emas. Sog' bo'linglar, videolarimizni boshlaymiz. Arzon namaslar. Xo'p do'stlar, oq rangdagi 2008-yilgi Damas'dan boshlaymiz. Hozirga buni endi yurgani qanaqa? Yurgani bilmadim. Xo'p, 265 000 ko'rsatyapti. Chiqol, polik, lilonning barlari bor. Moz, hadoy, motor. Hamma yo'q ya. Yaxshi, kraskasi bunda. Kraskani polni deb qo'yaradi, yog'ochomlarni. Polni kraska. Balon holatlari yaxshi. Metani bor. Metani bor. Metani bor. Yangi balonlar qo'yilgan. Pulichi buni ochdim. Buni 3300 naq bo'lsa beraman. 3300 ga shtirga bo'lsa berib yuborasiz. Gapi. Nomeringizni ayting, keyin ko'rsatib. 99781 90 69. Ya aloqaga chiqib olasiz. Sirochniy deb aytayapti. 3300 ga deb berib tashlayman deyapti. Yangi balonlar qo'yib qo'yibdi do'stlar. Mana holati. Mabodo yoqib qolsa Damasimiz aloqaga chiqib olasizlar. Bemalol. Ularni ham qo'shib qo'ying, ularga ham jo'natadi hozir tog'ani. Men olaman. Ha, bo'ldi. Hozir o'z gapirib boring hozir. Ha, o'rtoq birodar, aziz mahalla do'stlar, O'zbekiston xalqi, Qirg'iziston, Tojikiston xalqi, hammalarni umra ziyoratiga taklif qilamiz. Hayit namozlarini o'qish uchun 29-chi kuni o'zim olib chiqib ketaman. O'zim birga ketaman inshaalloh. Borib xudo xolasa qadr kechalarini o'tkazamiz, Alloh nasib qilib. Hop, hayit namozlarini o'qib inshaalloh qaytamiz. Mishkada hoji do'g'a. Xo'jobod tumanida. Xo'jobod tumanida. Endi bitta gapda hoji do'g'a. Hozir musofirdagilar dastnavda bizni ko'radiganlar. Shular bitta o'z duo qilib qo'ymaysizmi mana? Ularlarimni. Amin. Auzubillahi minashaytonir rojim. Bismillahirrohmanir rohim. Parvardigorim. Safarlarda yurgan ukalarimiz, birodarlarimiz, aka-ukalar, ayol opalarimiz, singillarimiz bor. Hammalarini safarlar behazar qilgan mana bu Ramazon oylarini ulug'ligidan Allohim barchalarini, hammalarini Allohim xatolari bo'lsa xatolarini, gunohlarini bor gunohlarini kechirib, barakatli daromadlar qilib, oila a'zolarini vatanimizga qaytib kelishga nasib berasin. Vatanga muhabbatli qilgan ularni, farzandlaridan namoz o'qiydigan, Qur'on o'qiydigan qori qoriyalardan, solih va solihalardan chiqargin. Benamozlardan, kasalliklardan, balo qazolardan, odamlarni shayton jinlarining yomonlaridan, dajjolning fitnalaridan o'zing panohingda asragin. Masallallohu taolo nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ahyar va sallama tasliman kasira rahmatkar hamaro. Amin. Allohu akbar. Do'stlar, sizlar uchun mana bitta yaxshi duoni ham oldik. Kimlardir bir yaqinlarda jo'natmoqchi bo'lsanglar, aloqaga chiqib olasizlar. Nomerni bitta qaytarib qo'ying hoji do'g'a. 99 dik 781 780 90 69. Bozoringiz bersin hoji do'g'a. Srochniyga 3300 ga berib yuboraman deb aytyapsiz. Xo'p, do'stlar, davom etamiz videolarimizni. Damaslarimizni hozir ruxsat berganlarini olib keta olamiz. Assalomu alaykum. Hoji og'a, charchamayapsizmi? Bayramlar bilan rahmat. Buni yili necha ekan endi buni? 2020. 2020. Yurganichi? 160. 160 ming yurgan, chiqol, polik, dinoni. Barlari ham yo'chiroq, machiroq, chaki-chaki. Mehr berilgan Damas ekan. Kraska qanaqa bunda endi? Yo'q, gapiradi. İkita iki odam yo'q. Ha, bitta modelda, modelda bor. Mashina o'zida? Mashina o'zida. Hozirgina petnosi bor. Buni metani bor. Metan gazari bor, benzin yuradi. Pulichi buni endi hozir. Puli 7.5. 7.5 ming kami bormi? Kami bor. Shtirga kamaytirib beramiz. Shtirga kamaytirib beramiz. Xolasa pul oz bo'lsa mana hamkordan ham chiqadi 2900 dollarga. Mana oylik 3 yilga mana 2500 necha bu 14 mingmi? Mana 4 yilga 2 million. Shtirga olsin, qiynalmay. Ha, variantlar bor-da, variantlar. Xolasa 1600 ga chiqyapti mana kapitaldan. 1.5 ga chiqyapti kapitaldan.
Xo'p, narx pulga 7.5 kam bor deyapsa. Chiroyli qilib beramiz. Nomeringiz? Nomer 93. 93lik? 690 11 65. 690 11 65. Do'stlar, mashinamiz mana ko'rib turibsizlar. 20-yilgi kiraskash bitta kapalagida bor ekan. 7.5 ming kami bor deyapti shtirga. Yoqsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, do'stlar, navbatdagi oq rangdagi Damas'imiz. Yili qanaqa buni aka? 2006. 2006. Puli chi buni? Puli 4000. 200 kam. 4200 shtirga kamaytirib berasiz. Yurgani chi? Yurgani 350 ming. Metani bor. Motor Hadovoy Mosta nimaga? Kiraskasi. Kiraskasi 15%. 15% bor-a. Xo'p, nomeringiz aytingchi aka. 94. Aha. 434-0906. Yangi balonlar qo'yib qo'yishdi akalar. Sizlarni ola ang'ur qilmaysizmi aylantirib? Linolim chiqol aka, oldin bizda ma'lumotni puli aytiladi-da, keyin mashina ko'riladi. Eshikni yopib-yopib chap etib kelishimiz kerak. Yo'q, bizda unaqa emas. Birinchi pulini aytamiz-da, keyin bir chekada ichini, tashini, taylarigacha ko'rsataman. Ko'rib eshik yopganmi? Siz bunday osin tashqarini. Ha, bo'ldi. Mana aka keldik ichkariga. Linolim bo'lgan, chiqol polik bor. 357 ming ko'rsatyapti mana. Qochib turing endi aka mana. Qoch. Ey, oyoqlar ham bor ekan. Qo'shib beraverasizlarmi oyoqlarni ham? Oz yeyasizlarmi sizlar ham menga o'xshab. Ha. Mashinamizda balon holatlari, mana tank holatlari, metallari bor. 15% dedikmi kiraskasini? 15-20%. 15-20% kiraskalari bor deb aytilyapti mana do'stlar. Shoshilib ketishatdi, dicha shoshilib. Xo'p, mana mashinamiz, yo'qsa aloqaga chiqib o'rasizlar bemalol. Bozoringizni bersin aka. Xo'p, do'stlar, navbatdagi oq rangdagi mashinamiz. Xo'p. Hozir. Xo'p. Adashmasam 2018. Aka, 2018 dedingiz, ha? 2018. Xo'p, bitta ma'lumot berib yuboring aka, yurganini ko'rib qo'yaylik. Yurgani 300 ming. 317 ming ko'rsatyapti tabloingizda. Xo'p, motor Hadovoy Mosta nimaga? Moslari ham, kalapkalari ham yaxshi. Kalapka kiraskasi aka. Kelsi oldim, mordasida ozgina bor haligi. Kile chiqmasdan chachilgan haligi. Dermatni yopishtirgan ekan. Puli chi puli? Buni 6.5 deyapmiz, kelishamiz. 6.5 kamaytirib berashtirga. Varianti, bartera bormi? Kelishaveramiz bunaqasiga. Kelishaveradi. 4 ming puli bo'lsa kamiga beraveradi. Obunachilar, iloji boricha O'zbekiston vaqti bilan telefon qilishga harakat qilinglar. Pulinglar naqd yoqib qolgan bo'lsa, libo berib yig'laveringlar. Xo'p, linolim chiqol polik bor. Chiroyli qilib qo'ygan. Balonlar 13 yumshoq balon qo'yilgan, metallari bor aka. Bor. Nomeringizni aytib qo'yasizmi aka? 94. Aha. 386. Aha. 33 37. Yo'q, yo'q. Men mashinadan bir qator tashini ham ko'rsatib qo'yaman aka. Bir qator olib ko'rsatdim. Mashinamizni tashqaridan ko'rinib turish holati mana. Ey, wow. Nah pulga bo'lsa, mashinalar tashlagan ozgina, chunki dimlandirasi. Sotilyapti mana, bitta ikkita bo'lib sotilyapti mana do'stlar. Yo'qsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, do'stlar, navbatdagi Damas'imiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan oq. Hozir bir qator ma'lumotlarni so'raymiz. Xo'p, linolim chiqol polik qo'yilgan. Aka, bunimizni yurgani 333 ming ko'rsatyapti. Kiraskasi qanaqa aka bunda? 30% bor. 30% bor. Motor Hadovoy Mos nima gap? Zo'r. Yaxshi. Puli chi aka? 5.5 ming kam. 5.5 ming shtirga kamaytirib berasiz. Aka, mobodoga variantga, barteriga so'rab qolsa-chi? Barteriga yo'q, u variantga kelishsa bo'ladi. Nechta pul puli bo'lsin aka? 3000. 3000 bo'lsa kelishilaveradi. Obunachilar, iloji boricha O'zbekiston vaqtini aloq hisobga olib turib telefon qila olasizlar. Mashinani bir qator ko'rsataman. Qancha kami bor dedik? 5.5 ming. 5.5 ming shtirga kamaytirib beraman, deyapti. Variantga ham iloji bo'lsa eshitdinglar, narxni pulinglar bo'lsa kelishamiz deb aytilyapti. Yurganini aytdik, 333 ming ko'rsatyapti. Mashinamiz metallari bor aka. Mashinaning holati mana. Damas akalarimiz ichi xafa, sabab bozor dimlayapti, narxlar tushibdi. Endi
Endi chat-chat sotib yuboryapti, tushirib-tushirib bo'ladigan narxlarni sotib yuboryapti mana. Yoqsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Hop do'stlar, navbatdagi damazimiz 2024 yangi so'raganlarga mana yumshoq balonlar qo'yilgan. Linoleum. Bu o'zinikimi yo qoplanganmisizlar-ku bu? O'ziniki aka u. O'ziniki. Linoleum qilingan. Linoleum qilingan. Gaz qo'yilgan, eshikli grafikalari bo'lgan. Qoratirilgan aynan 2024. Chiqol poli qop xolos-a? Yo, poligida mashi. Yo, haligi oldiga solib qo'yadi-ku. Ha, yo, mashi qoppayman deganiga. Linoleum alohida solib qo'yishyapti-ku hozir endi. Linoleum qildirgansiz. Chiqoli bor ekan, chiqol qo'ydirish kerak. Xullas gaz qo'yilgan, eshiklar ligrovka bo'lgan, oynalar kuydirilgan. Yurgani? Yurgani 1000 km. 1000 km yurgan. Eshitdinglar? Pulichi aka buni. Aka 9200 kami bor deyapsiz. 9000 ga beramiz. 9200 kami bor, 9000 shtirga berasiz. Gazi yo'g'ini o'zi 8700 sotilyapti-ku. Aka endi buni anaqasi bormi, yo'qmi, varianti bor deyapsiz. Yo'q, varianti yo'q, faqat naqd pul. Faqat naqd pulga sotasiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 88li 971 42 42. Gap yo'q. Mana do'stlar, oldi xoloqlari. Hayto xollar qo'yilgan. Xullas eshiklar lirovka qilib chiroyli qilib qo'yibdi. Yoqib bo'lsa mabodo, mana ikkalarini ham ko'rsatib yuboraman. Aloqaga chiqib olasizlar. Aka bozoringizni bersin-a? Chiroyli qilib qo'ygan ekan mana. Eshiklar ham lirovka bo'lgan mana. Aka mana. Oppoq, oppoq rangda. Yoqib bo'lsa mabodoga aloqaga chiqib olasizlar mana. Xo'p do'stlar, navbatdagimiz oq rangdagi. Yili qanaqa buniki? 23. 23 yurganichi? 22000. 22000 yurgan. Metani bor? Yo'q. Toza benzin. Ha, toza benzin yuribdimi? Nechi pul deyapsiz buni? Buni aka 8.5 tan borda turibdi. 8.5 bugun bermaganingiz bo'ldimi? So'rashganimiz. 78 ga bermadim. 78 ga bermadingizmi? Xo'p. Motor xadova mosli nimaga? Mashin zo'r aka. Ovozlari ham zo'r. Kirasgachi? Kirasga top bo'ldi aka. Xo'p, nomeringiz aytingchi? 50. Ha. 504. Ha. 08 71. Buni variant barteri bormi, yo'qmi? Barteran qila olamiz, aka, variant bo'lsa, rangga beramiz, aka. Barter qanaqa mashina bo'lsin? Qanaqa mashina bo'lishdan qat'i nazar. GM niki bo'lish kerakmi, yo'qmi? Devo bo'lish kerakmi, yo'qmi? Lipoy mashinaga qila olasizmi? Aktiva, aktiva farqi yo'q. Spark bo'ladi. Xo'p. Linoleum, chiqol porik barg qo'yilgan. 22600 qancha ham yurgani. Mana ikki holatlari do'stlar. Nomerda aytdik. Yoqib qo'ygan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar bemalol. Aka bozoringiz bersin, ha? Qachon qo'yiladi? Xo, xolasa 1-2 kun ichida qo'yiladi. Mana holatlari. Ko'rasizlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p, do'stlar, navbatdagimiz yangi rang Damasimiz. Shaka diskalarni qo'yib qo'yibdi. Aka, buni endi kelingchi, mana qilingchi. 7.5 bo'lib turibdi-ku bu narx. Yili necha edi buni? Yili 22 aka. Xo'p, yurgani? 30000 pravoy bor. 8.5000 kami bor. Motor xadovoy muz. Javob ham yo'q emas. Hamma yo'qiga yaxshi. Xudolarda mashinaning kam ko'zi yo'q. Hamma yo'q qilingan mashinada. Buni aka, varianti barteri bormi, yo'qmi? Yo'q, faqat naqd pul aka. Faqat naqd. Nomeringizni aytib qo'yingchi. 94li 862 77 75. Fotolarini ko'rsatib qo'yamiz mashinani do'stlar. Bu metani bormi buni? Bor. Do'stlar, ichki holati, chiqol, polik, linoleum 30000 qancha ham ko'rsatyapti mana do'stlar. Shumka bo'lganmi? Bo'lgan. Qonli shumka. Kalonkalar joylab qo'ygan ekan chiroyli qilib. Yo'q, qolsa mabodoga aloqaga chiqib olasizlar mana qa. Diskalarni ham olib qo'ygan ekan chiroyli. Kraskas top toza dedingiz-a? Albuga qaytarilgan. Bozoringiz bersin-a? Xo'p do'stlar, navbatdagi damazimiz oq rangda. Bitta o'z ma'lumotni aytib yuboringchi-ku. 24. Aha. Hamma yo'g'i tayyor. Balon, chiqol, poli, ashki, patolon hamma yo'q. Ishlarni bitta ko'rib turasiz. Yurmagan. Shunga bo'lgan? Yo'q, eshikli grafikka bo'lganmiz. Gazi bor? Hamma yo'q. Gaz, balon,
چیخول پولی آشپ که پاتالو همه یه شوکر کم خلاص او می نرهایت یابد نسیم برم کمی بار نسیم ساداسی بار کمیتر بیل لاده کمیتر بیل لاده بیت نوش نه گرسه تمام می حاضر بیت نمبر دایت کوین یون نالد 94 558 13 ماشینانی بیت گرسه تکوین من دوستlar شیلر لیرو که بگن لینونیم چخول پولی بر همه یو خویلگن بار یو 13 کلیمتر 13 میگن دیم بنده 13 کلیمتر گرسد یابد ارکالار یه چخول پوشید من چرا آلی کلوب آینیلار من شیلر لیرو که بگن چوت کی ترکتو ارچه بلولا خویلگن ماشینه تاب تازه اشتیلر نرخلارده نمر دایت بود بیتت Nasiya savdolari ham bor. Yoqib qo'ygan bo'lsa, mabodo aloqaga chiqsanglar bo'laveradi mana. Xo'p, buningcha yilichi buni. Bitta o'z gapirib qo'ying, bu nima? Bu aka 2022 buni yili. 2000 km yurgan. Polni hamma jihoz endi maqtaydigan emas. Polni hamma jihozi bor. 9000 kami bor. همه اقلین یه اخس همه اقلین یه نسیه گه هم بیر آرامیز بر تورمین تیو هسته بول اوسا تورمین یعنی پس تورمین اوسا بیر آرامیز 8 آر اون آی گچه کلشیلی ده؟ کلشیلی یه حالا ده نمبر ازایت بینی 90 تورلی 970 77 71 بر کتار ماشنر گرسه تو که هم همه برمسی گه؟ ها بولده ده اینه لرین گرسه تیب بین ماشینه شوم که گنه؟ ماشینه شوم که گنه؟ شونه هم ات کوش گره ده ماشینه هونلی شوم که تام داره گچه شوم که بگینه گنه دوستان دوستان بالونلار دیم یاپل استقاره ایلر شوم که بر بلویه ده منه یخسه الو قیچ کورس ل نسی ساده نرنیم خیلی پیر هدش را علی کنیم خب بودن از یه لی 20 متر نمیدم قوار زنی بینگه بودن همه یا گناه گیامس خب گاز 13 بالون چیفول پولی اشکه پاتالوگ نگه پولی یشیلی گرفت چون که بگم بیام بگم یا چون کسی آبون آها بودن چون کسی آب 20 متر یورم میگم خونه چونه 98 کم با 9 یعنی میگه بسه بیرمز شتریه دیم نه؟ شتریه بون نسیس بار بیرمز؟ یه بون اکی یا ما اکی آن اکی بار بون نقلیه بیرمز نمبرز 94 558 13 بیت تک ارسات بخواهم 9 میگه کنچه گده شتریه 9 یعنی میگه بسه دوستلار معلومات اشتیلر نمکه گن نمکه مگن 9 یعنی میگه شتریه سپاک کرد بیرو برم من دیگه من دوست دارم. دوخته. حالا که چیکار است لبیم مامان.